Fransada o'tgan parlament saylovida islom dini va muhojirlikka qarshi bo'lgan hizblar yutqazib qo'ydi, ammo g'olib bormi? Salom azizlar. Fransada yerta yo'lga qo'yilgan parlament saylovlarida o'ta o'ng qanot hizbning kutilmagan mag'lubiyatidan keyin hech bir hizb aksariyatni qo'lga kirita olmagan. Bu holat esa mamlakatni murakkab siyosiy vaziyatga solgan. Keling, hammani shokka solgan saylov natijalariga nazar tashlaylik. Fransiyaning chap qanot, yangi xalq jabhasi 182 kursini yutishga muvaffaq bo'lgan. Fransiya jamhuriyatining birdamlik ittifoqi 168 kursini yutish bilan ikkinchi o'rinni egalladi. O'n qanot Marin Le Penning milliy birdamlik izbi esa 143 kursini yutish bilan 3-chi o'ringa tushib qolgan. Bu bilan Fransiya muhallaq parlamentga ega bo'lib qolgan. BBC xabarnigori Mark Lowen saylov natijalari haqida batafsilroq guzorish beradi. G'alaba quvonch keltiradi, yelkangdan tog' ag'darilgandek bo'ladi. Fransiyaning so'l qanot hizbi uchun o'ng qanot milliy birdamlik hizbi hokimiyatga kelishdan xavotir nihoyat kamaydi. Aksincha ular yuqori pog'onaga ko'tarilib, milliy birdamlik hizbini hokimiyatga bo'lgan umidlariga to'sqinlik qilishdi. Ular o'ta o'ng qanot hizbini 3-chi o'ringa tushirib, bu bilan qochqinlar borasida qonun va tartibga nisbatan qarshilik ko'rsatishdi. Haligacha taassurotdaman, aql bovar qilmaydi. Endi yengil tortdik. Fransiyaning kelajagi uchun so'l qanot hizbidan umidlarimiz ko'p. Bu yerda sodir bo'layotgan voqealar tarixiy. Biz uchun bu ozodlikdir. Yo'lning narigi tomonida ham saylov natijasini nishonlashmoqda, lekin ular ozchilik. Muallaq parlament mavhumlikni bildirishi mumkin, ammo tarafdorlar uchun bu avval kutilgan tanlovdan ancha yaxshiroq. Men ikkita millatga mansub bo'lib, Fransiya va Jazoir vatandoshiman. Shuning uchun bir necha hafta davomida xavfsizligimdan qo'rqib, o'z hayotim va yaqinlarim uchun bu yerdan ketish haqida o'ylagandim. Lekin endi xavotirda emasman. Men faqat yig'layman, chunki endi biz xavfsizmiz. Milliy birdamlik hizbi qarorgohida o'zgacha kayfiyat. Ular 2-chi jahon urushidan beri Fransiyaning 1-chi o'ta o'ng qanot hukumatini tuzishga juda yaqin keldilar, ammo bu ishni uddalay olishmadi. Ularning rahbari ruhlarni ko'tarishga harakat qilmoqda. Yana bir yilni qo'ldan boy beryapmiz. Qochqinlar masalasini qonuniy nazoratga olish uchun yana bir yil. Hokimiyatga kelish uchun yana bir yil. Mamlakatimizda yana bir yil xavfsizlik hukm suradi. Ammo bu kabi davrdan birgalikda o'tishga tayyormiz. Musiqa ohangi ostidagi yig'in. Milliy birdamlik xizmi bu kabi voqealar rivojini rejalashtirmagandi. Lekin hizb tugatilmagan. Qanday hukumat tuzilishidan qat'iy nazar, mamlakatda bo'linish mavjud bo'lib, bu holat 2027 yilda bo'lib o'tadigan navbatdagi jumhur raislikka saylovlarda Marin Le Pen foydasiga bo'lishi mumkin deb umid qilishmoqda. Siyosiy mushakbozlik ostida o'z yo'lidan adashgandek his qilayotgan bo'lingan mamlakat. Bu charog'on shahar uni kim zulmatdan olib chiqishini hali ham bilmaydi. Mark Lowen guzorishi edi. Fransiya jamhur raisi Emmanuel Macronning keyingi harakati haqida hozircha hech qanday ma'lumot yo'q. Macron janoblari bosh vazir Gabriel Attalning iste'fosini rad qildi. Gabriel Attal yangi bosh vazir saylovga qadar vazir lavozimida qoladi. Parisdan Christian Fraser xabar qiladi. Katta ehtimol bilan u kelayotgan haftalarda vaqtinchalik lavozimida qoladi. Chunki 3 haftadan keyin Olimpik o'yinlar, keyin Paralimpik o'yinlar kutilyapti. Avgust oyida ta'tilda bo'lganlar kelayotgan septembrdan boshlab keyingi milliy byudjet haqida o'ylay boshlashadi. Yana bir nuqta. So'l qanot ittifoq qo'lga kiritgan 182 o'ringa qarasak, Jean-Luc Mélenchonning bo'ysunmas Fransiya guruhi 74 o'rin bilan katta kuchga ega bo'lib turibdi. Biroq o'tgan sosialistlar o'z o'rinlarini qariyb 2 barobar 59 o'ringa ko'tarishdi. Bu katta saylov guruhi. Milliy birdamlikka qarshi saylov kelishuvi bor edi. Ammo Milliy assambleyada bu ittifoq qanchalar samarali bo'ladi, buni yaqin haftalarda ko'rish mumkin. Fransiya saylov oldi kampaniyalarida muhojirlar masalasi eng ziddiyatli mavzulardan bo'ldi. Har yili minglab boshpana izlovchilar qator Yevropa davlatlari dohil Fransiyaga ham kelishadi.
boshpana izlovchilarning ayrim hollarda xavfli yo'llarni bosib o'tishiga majbur bo'lishadi. O'tgan aprel oyi Sora ismli 7 yoshli qiz dohil 5 kishi Fransa shimolidan Britaniyaga qoyiq orqali o'tishga uringanlari paytida qurbon bo'ldi. BBC xabarnigori Andrew Harding hodisa ro'y berganida hozirgacha Soroning hikoyasi ortidan tushgan va bu safarni tashkillashtirgan inson qochoqchilarini izlagan. Va nihoyat BBC Fransadan Britaniyagacha qoyiq bilan safarni tashkillashtirgan odamlarni topishga muvaffaq bo'lib, ushbu guzorishni tayyorlagan. Men BBC'dan Andrew Hardingman. Biz Lyuksemburgga butun Avrupa bo'ylab izlanayotgan insonni topish uchun keldik. Kimligingizni bilamiz. Siz odam savdosi bilan shug'ullanasiz. U Fransiyadan Englandga borish uchun yuzlab odamlarni kichik qayiqlarga joylashtirganlikka mas'ul bo'lib, ayniqsa bitta qayiq uchun javobgardir. Biz aprel oyida Fransiya shimolidagi sohilda odamlar qayiqqa chiqishayotganida polis bir guruh inson qochoqchilari bilan to'qnashuviga guvoh bo'lgandik. Biz o'shanda pushtirang kurti kiygan qizni ko'rdik. Keyinchalik u vafot etgan 5 kishidan biri bo'lgan. U 7 yoshda bo'lgan. Ismi Sara. Belgiyada tug'ilib, Svidinda katta bo'lgan. Bir necha kundan keyin biz uning otasi Ahmad ismli iroqlik kishini qayg'uda va o'zini aybdor deb azob chekayotgan holda topdik. Ammo odam qochoqlari haqida nima deyish mumkin? Manbalarga ko'ra, Saraning safarini tashkil qilish uchun pul to'lagan shaxs hanuz faol bo'lib, boshqa shahardan faoliyat olib bormoqda. Biz endi Belgiyaning shimolidagi Antwerpen shahriga odam qochoqi bilan shug'ullanadigan qayiqni uyushtirgan shaxsni topish uchun keldik. Qaysidir ma'noda Saraning o'limiga u aybdor. Biz tuzoq uyushtirdik. Bizdan bir kishi bu yerda kanalni kesib o'tmoqchi bo'lgan muhojir sifatida o'zini taqdim etdi. U pinhoniy kamera bilan Antwerpendagi vositachi, ya'ni bizni odam qochoqi bilan shug'ullanuvchi shaxs bilan bog'lash mumkin bo'lgan kishi bilan uchrashish uchun bordi. Rejamiz ish berdi. Endi odam qochoqchisining bizga qo'ng'iroq qilishini kutmoqdamiz. U bizga xabar yubordi. Demak, har lahzada qo'ng'iroq bo'lishi mumkin. Nihoyat u qo'ng'iroq qildi. Assalomu alaykum. U ehtimoliy mijoz bilan gaplashayotganiga ishonib, bizga keyingi qayig'ida joy taklif qildi. Demak, siz Britaniyaga borishni xohlaysizmi? Tayyormisiz? Sizga nechta o'rin kerak? Bu 100% xavfsiz ish bo'ladi. Odam qochoqchisi hamon o'zining biznesini davom ettirmoqda. Ammo u endi Belgiyada emas. Biz uning qochib yurganini, Lyuksemburgga ketayotganini eshitdik. Biz ham o'sha joyga bordik. Bizga u qandaydir qochqinlar markazida yashiringanini ko'rsatuvchi tasvir va videolar taqdim etildi. Onlayn qidiruv bizni Lyuksemburg shahridagi qochqinlarni qabul qilish markaziga yetakladi. Yangi reja tuzdik. Biz 3 kundan beri uni kuzatmoqdamiz. Haligacha undan darak yo'q. Ammo hozirda bizda ko'proq dalillar bor. Bu odam qochoqchisining surati va uning pasporti. U Iroqdan bo'lib, ismi Rebvar. Biz uni qochqinlar markazi ichida bo'lganini ko'rdik. Bir necha soat o'tgach, biz uni tashqarida ko'rishga shoshilyapmiz. Qora kiygan hamkasbim oldimda ketyapti. Biz sizning kimligingizni bilamiz. Siz odam qochoqchisisiz. U bizga yanglishganimizni ta'kidlaydi. Qasam ichishini aytadi. U biz bilan bog'langan kishi ekanligiga ishonch hosil qilish uchun unga qo'ng'iroq qiling. Biz uning mobil telefoniga qo'ng'iroq qilamiz. U bizni Englandga noqonuniy olib o'tish taklifini qilganida ishlatgan raqami. U qo'ng'irog'imizga javob beryapti. Bilamizki, bu sizsiz. Biz 100% odam qochoqchisi ekanligingizni, bu 7 yashar qizning o'limiga javobgar ekanligingizni bilamiz. Yo'q, uni qayiqqa joylagansiz. Siz uning ota-onasidan pul olgansiz. U bilan yana 4 kishi halok bo'ldi. Siz o'sha shaxs. Bu kishi biz izlayotgan odam. U hozir tramga chiqyapti. Qo'limizdan uni qo'yib yuborishdan boshqa hech narsa kelmaydi. U ketdi. Biz uni kuzatishni to'xtatdik. Biroq Fransiya rasmiylarini xabardor qilamiz. Ular izoh berishdan bosh tortishgan. Saraning oilasiga kelsak,
ular bu kichik Fransiya qishlog'ida vaqtinchalik yashashyapti. Ahmadning ta'kidlashicha, odam qochoqchisini yollash uning yagona yo'li bo'lgan. Rostmi yoki yo'qmi, u endi og'ir saboq olganini aytadi. U inson qochoqchilari faqat pulni o'ylashini aytadi. Ular qizining o'limi uchun javob berib, hibsga olinishiga umid qiladi. Ahmadning qolgan farzandlari bu yerda maktabga bora olishmaydi va bundan keyin nima bo'lishini bilmaydilar. Ko'proq nimani sog'inasiz? To have like a normal life like everybody. Boshqalar kabi oddiy hayot kechirishni. Do you think you'll have one soon? Tez orada shunday hayotga qayerda erishaman deb o'ylaysiz? Where do you think? In England. Englandda. Hozir buning imkoniyati kam. Singlisining jasadi shu yerda Fransiyada dafn etilgan. Qayg'uga botgan oilaning Avropaning biron bir mamlakatida yashashiga ruxsat yo'q. Ularni noaniqlik kutayotgan bir paytda noqonuniy qochqinlar bilan shug'ullanadiganlarning faoliyati davom etmoqda. Muhojirlikning uzoq va mashaqqatli, ba'zan esa halokatli yo'li haqidagi guzorish edi. Aziz tomoshabinlar, eslatib o'taman. Siz BBC O'zbek orqali nashr etilayotgan Afg'oniston, mintaqa va jahonga oid yangiliklarni telefon, kompyuter va tabletlaringiz orqali ham tomosha qila olasiz. Tabletlaringizni, telefonlaringizni oling, BBC O'zbek Afg'oniston deb qidiring bizni YouTube va shunga o'xshash Instagram va shunga o'xshash Facebookda topishingiz mumkin. Bugun diqqatingizni Instagramga jalb qilaman. Instagram sahifamizga borsangiz, Afg'onistondan, mantiqadan va dunyodan eng ilhomlantiruvchi hikoyalarni ham tomosha qila olasiz. Va bu yerda borib bizni follow nuqtasini bosing. Mana Nazira Karimi mashhur jurnalistni ham tomosha qilishingiz mumkin. Endi esa Afg'onistonga va ayollarning maoshlari haqidagi xabarlarga o'tsak, Taliban hukumati moliya vazirining BBC ga aytishicha, uyda qolgan ayol xodimlarning maoshi 5000 afg'oniga tushirilgan. Avvalroq hukumatda ishlaydigan barcha ayol xodimlarning maoshi 5000 afg'oniga tushirilgani aytilgandi, ammo hozir bir necha haftalik chalkashliklardan so'ng Taliban hukumati moliya vazirligi bu haqda izoh bergan. Fazl Ahmad Yalg'oz va tafsilot. Uyda o'ltirgan va ishlari taliqqa tushirilgan ayollar maoshlari endi 5000 afg'oniga tushirilgan. Ularga shu asli maoshlari berilmaydi, faqat 5000 afg'oni oylik beriladi. Lekin Taliban moliya vazirligi so'zchisi shu uyda o'ltirib qolgan vazifaga bormayotgan ayollar soni qancha bo'lgan degan savolga javob bermadi. Lekin Taliban hukumati endi deylikki uyda o'ltirib qolgan ayollar agar vazifaga chaqirilgandek bo'lsa, ularning maoshlari to'liq shu rütba asosida to'lanishini aytgan. Ko'plab oilalar mana shu maosh orqali, ko'plab ayollar mana shu oylik orqali ro'zgarlarini o'tkazardi. Lekin ular mana shu 5000 bilan ro'zgar o'tkaza olmasliklaridan shikoyat qilishmoqda. Hatto bilim yurt ustodlari ham buni endi buna bu yangi qaror asosida ular ishlariga bormasa 5000 oylik olishlari mumkin. Biz bir qator ayollar bilan ham suhbatlashdik. Ular bu Talibonning bu qarori qabul qilinardi emas, buni o'zgartirishi kerak, bo'lmasa biz ro'zgar o'tkaza olmaymiz degan shikoyatlarni bildirdi. Lekin Taliban bu shikoyatlarga hozirga qadar ochiqcha javob qaytarmagan. Fazl Ahmad Yalg'uz edi. Siz nima deb o'ylaysiz? Fikringizni bizga yuboring. Buyuk Navoiyning bugungi yoshlarga yaqinlashtirish uchun nima qilmoq kerak? Navoiyshunos olim buning uchun eng asosiy narsa Navoiy tili lug'ati deydi. Bilim dasturlarimizning navbatdagi sonida shunday lug'atni tuzib chiqqan adabiyotshunos bilan suhbatni tomosha qiling. Bugun BBC O'zbekning ko'zgu ko'rsatuviga ana shular. Ertangi barnomamizga qadar men siz bilan xayrlashaman. Omon qoling.